Malum ki, mamlakatimizda koronavirus pandemiyasining aholi turmush darajasiga salbiy ta'sirini yumshatish, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida bir qator tegishli me'yoriy hujjatlar qabul qilinib, ularning ijrosini ta'minlashga e'tibor qaratilmoqda. Bu jarayonda hech bir ehtiyojmand fuqaro e'tibordan chetda qolmasligi kerak. Joriy yilning sentyabr oyida moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlariga kiritilgan, shuningdek, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasini oluvchi oilalarning 16 yoshga to'lmagan bolalariga hamda nogironligi bo'lgan 16 yoshga to'lmagan bolalarga har bir bola uchun 500 ming so'm miqdorida bir martalik yordam puli berish belgilangan. Respublikamiz bo'yicha ushbu toifadagi oilalardagi bolalar soni 330668 nafarni tashkil qiladi va bugungi kunda 165 milliard 334 million so'mlik moddiy yordamlar yetkazib berilmoqda. Mana bugungi kunda ko'rib turganingizdek, monitoring ishlarini pensiya jamg'armasi har bitta fuqarolarga yetib borishigacha, qo'liga olishigacha nazoratini o'z qo'llariga olgan. Ijodiy guruhimiz bilan poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Shayx Shibli mahallasida bo'lganimizda ishchi guruh tomonidan belgilangan pullarni o'z egalariga aniq tartib asosida topshirilayotganiga guvoh bo'ldik. Naqd pul shaklida berilayotgan ushbu mablag'lar ular uchun madad bo'lishi aniq. Davlatimiz tomonidan ajratilgan shu 500 minglik yordam hozir men oldim. O'sha maktabimiz ochilishiga yaqin, xudoga shukr, endi formula olaman, hali olmagandim. Shuncha ancha yordam bo'ldi. O'quv qurollarini hammasini mingdan ming rahmat, naqd pulda oldim. Eslatib o'tamiz, ushbu mablag'lar moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning bolalarini qishki kiyim-bosh to'plamlari, maktab formasi va o'quv qurollari bilan ta'minlashga yo'naltiriladi. Bu xayrli ish respublikamiz bo'ylab davom etmoqda hamda 14-sentyabrga qadar o'z egalariga yetkazib beriladi.